Rishi Kumar. Xayrli tong, janoblar. Rishi Kumar, birinchi semestr natijalari chakki emas. Qanday ishda ishlamoqchiligingizni ayting. Shunga qarab bizga to'g'ri kelasizmi, yo'qmi aytamiz. Taklifingizni qabul qilish uchun kelmadim. Aksincha, sizlarga taklifim bor. Kompaniyangiz ko'p yillardan beri ijtimoiy interfeysni ishlab chiqish uchun Google va Facebook bilan bellashib keladi. Ammo bu undan ham muhimroq. Sun'iy intellektga qurilgan tizim. Foydalanish qo'llanmasi maxsus kod yordamida ochiladi. Telefon raqamim ro'yxatning eng so'ngida, janob. Qo'ng'irog'ingizni kutaman. Hey! Juda mag'rur ekansan. Bu juda xavfli, ehtiyot bo'l, yo'qsa bor-budingdan ayrilib qolishing mumkin. Agar o'yinni mag'lub bo'lishdan qo'rqib boshlasang, hech qachon g'olib bo'la olmaysan. Gapimni aytib bo'ldim. Telefon raqamimni ro'yxatdan topasiz. Eslab qoling.